Qani Farg'ona Qo'qon Yaypin. Hoppa, Dilshod polvon qaytadan harakat qiling. Farg'ona Qo'qon Yaypindan Bahrom hoji akamizning, Bahrom akamizning, Bahrom Tog'tashining dizel ikkisidan taka yetmay qoldi. Dilshod polvon qaytadan harakat qiling. Qani birinchi marra yuqoriga chopilmoqda. Plazma televizor jilovni qo'yar, polvon jilovni qo'ygan. Keldi plazma televizor 200 ming yuqori. Keldi yuqoriga. Qani Said aka. Hisobni pastga keldi hisob. Borish gilam 100 ming so'm. Qaytish sarka 100 ming so'm solim. Ikkinchi marramiz solim atadik. Omadlari esa polvonlarimiz qani Husiddin polvon yuqoriga marramizga plazma televizor 200 ming so'mga tashladi, salomlarni berdi. Plazma televizor ustini berdi, ustini. Plazma televizor 200 ming so'm Husiddin polvon omadlari bersin. Zoman Eshbek Abduayt Hojibomizning o'g'illari Sanjar quruvchining Tarzan nomlari bilan plazma televizor omadi bersin. Eshbirodan Egamnazar polvon o'g'illari Husiddin polvon omadin bersin. Beshbuloq Egamnazar polvon o'g'illari Husiddin polvon omadini bersin. Yuqoriga marramizga Zomin Beshbegidan Abduayt Hojibomizning o'g'illari Sanjar quruvchining Tarzan nomladi bilan yuqoriga tashladi. Pastki marramizga Zomin Beshbegi Bahodir polvon omadlarini bersin. Zomin Cholqishloqdan Abjalil akamizning mashhur Cho'rnakuli nomlari bilan tashladi. Ana ikkinchi marra salomatlik pastga gilam 100 yuqorisi sarka 100 ming so'm bilan to'yimiz davom etadi. Pastga keldik polvon, pastga choping.